So'x tumanidagi 2-sektor hududida 9 ta mahalla fuqarolar yig'ini mavjud bo'lib, 25 mingdan ortiq aholi istiqomat qiladi. Kuni kecha ushbu hududda istiqomat qiluvchi 100 dan ortiq kam ta'minlangan xonadonlarga saxovatpesha tadbirkor Valijon Tuychiyev tomonidan bepul go'sht va un mahsulotlari tarqatildi. Haqqi nafi tekkan inson hech qachon kam bo'lmaydi degan ajoyib naql bor xalqimizda. Mana bizning mahalladoshimiz Valijon Tuychiyev ham doimo kam ta'min oilalarga yordamlashib keladi. Shu kunlarda tadbirkorimiz tomonidan 100 dan ortiq xonadonlarga, 100 dan ortiq kam ta'min oilalarga un mahsuloti va o'zimizda ishlab chiqarilgan niqob aholiga bepul tarqatildi. Shunday saxovatpesha tadbirkorlarning ko'paygani yaxshi albatta. Mazkur sektor binosida tikuv sexi yo'lga qo'yilib, 8 nafar xotin-qizlar uchun doimiy ish o'rni yaratilgan. Bu yerda ishlab chiqarilayotgan niqoblar saxovatpesha tadbirkorlar tomonidan sotib olinib, aholiga bepul tarqatilmoqda. Xususan, Hazrat Ali mahallasida yashovchi tadbirkor Valijon Tuychiyev tomonidan 4000 dan ortiq niqob sektor hududida istiqomat qiluvchi kam ta'minlangan xonadonlarga bepul tarqatildi. Yana bir muhim jihat, sektor rahbarining tashabbusi bilan maktab o'quvchilarining xonadonlariga o'qib bo'lgandan so'ng qaytarib olish sharti bilan badiiy adabiyotlar yuborilmoqda. Eng muhimi, anklav hududida yashovchi vatandoshlarimiz davlatimiz rahbari aytganidek bugungi vaziyatlarni to'g'ri tushunib masalaga ongli yondashmoqda. Jahongir Sobirov, Faridun Parpiyev, So'x tumanidan maxsus mening yurtim telekanali uchun tayyorlandi.